Bugun Bizda yangi challenge. 5 ta задание bo'ladi, ikkita komandaga bo'lindik. Yutqizgan komandani har bitta bolasi ремень bilan video qoldi. Bizda birinchi задание himoyachi bilan birga bir chiqish. Har bitta пара 2 martadan qiladi. Ya'ni bitta bola 2 marta aldashga chiqadi, и 2 marta отбор da bo'ladi. Let's go. Bo'ldi bolalar, men o'ylashim bo'yicha biz kuchlimiz, прям намного. И men o'ylashim bo'yicha легкий победа bo'ladi bu. Просто aldab urish kerak, ko'ramiz hozir. Uxlayotgandim, telefon qilib qoldi, бля, formada uxlayotgandim. Shunda tez kelib qoldim. Даже cho'milmadi ham, hech bo'la qilmadim. Hozir urishani ko'rasizlar. Komandada лучший игрок dan bittasi 5 shans o'tib ketadi joydan. Давай, Java. Давай, o'ngga oladi. Yasha polvon bilan. Просто boshlab berdim. Такой vishilgan трубка lar bor, shunga o'xshab аккуратно. Urolmadim, lekin zo'r vartib turadi. Uni отбор qilish kerak. O'zga. Kitobinglar yopilyapti-yu, брат. Nima deysan? Hali chiqmadimi? Nima chiqmading? Hali chiqmadi. Ikkitada nechta urasan ikkitada? 4 ta uradi. Ikkita? Nima haqida gapiryapsan? Ikkitada ikkita urasan. Давай. Urolmaysan, брат. Nima? Ha. Ikkitada ikkita ursang, rad kitobim yopdi deyman. Urmasang sen aytasan. Bo'ldi. Nima deysan? Islom kitob yopildi. Islom kitob yopildi. Mani kitobim yopildi, challenge'da boshqa qatnashmayman deysan. Ha, yo'q endi. Давай. Ketdimi? Штрафной emas. Mani kitobim yopildi. Ha, bo'ldi. Ko'ringlar. Aytasanmi yo'qmi? Aytasanmi yo'qmi? Ha? Hozir Ronaldo prime versiya bo'ladi. Aytasanmi yo'qmi? Aytasanmi? Упс, man, сделал это снова. Лучшая деревня. Mana Java, Al Capitano. Hal qildi. Kelishdikmi? Bo'ldi. Ikkitadan ikkita urmasang. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Editlarni keyin davom ettirasizlar. Hozir Jonni aka men anu 5 shans 200% o'tib ketaman. Hatto ikkitadan bitta uraman. Ya birinchisida Yep, qo'y!